Yandeks qilish вообще qiyin bo'lib ketyapti. Onasini emmasin. Ko'chadagi пробка lar loy jangida qatnashgandek bo'ladi odam. Iya. Yangi вызов mi? Assalomu alaykum, aka, Yandeks chaqiruvdilaringmi? Assalomu alaykum, aka, tuzukmisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Aka, anaqa qilsa, odamdan yaxshilik qoladi-da. 5 kishi edik. Olib keta qoling, ikkita mashina chaqirib yurmaylik. Mana tez toza ekani, chiqinglar, aka. Yaxshi insonga o'xshaysiz-ku. Yaxshi insonga o'xshaysiz, aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka. Chiqdingmi? Ana, fayzimizni berdi. Ketdik, aka. Hoppa. Ketdik mana. Qancha ko'rsatgan, aka? 5000. 5 kishiga 5000 mi? Mahalla loy ekanda, aka, shu ko'chani boshiga chiqib olaylik, ag'ida avtobusda ketaveramiz. Xudo beraman desa hech gap emas-da, qarang. Endi tushinglar. Pastga tushinglar, bo'linglar. Nimaga, aka, yetib kelmadik-ku hali? Meniki yetib keldi shaytiga, tushundingmi? Tushinglar. Tush! Tush! Men qara, nima deb qo'yibdi? Avtobus deb qo'yibdimi? Nexia. Nexia bo'lsa, nimaga avtobusni pulini berib? Muhal anaqa. Baqa ketdi, soqqa soqqa nima debdi? Nexia, aka. Bo'ldi, senga aqlim yetmayapti, to'g'ri. Baqa kel. Nima deb qo'yibdi buningga? Nexiami, avtobusni o't, o't baqa, baqa kel. Nima deb qo'yibdi buningga? Nima deb? Yo'qol Nexia, издеваться qilasan. Yo'qol, men qachon ko'karaman, umrimga zolim bo'lishma. Nimaga o'zi издеваться qildi Yandexchilar? 5000 ko'rsatdi-da rostdan. Bularni men odam qilmasam, it odam qilmaydi. Tortinglar qani, yigitlar? Ha, ana. Ha.